Ukalar, hali 7000 ni bolalari, aka ukalar, rosa toy yutgan. Mana bu birinchisi, aka ukalar. Voy, joning sog' bo'lsin. Parini ham tomosha qilinglar, aka ukalar, bu cho'jani fizionomiyasini ham ko'ringlar. Dekabrda chiqqan bola cho'jalar. Mana jonivorlar. Voy, joning sog' bo'lsin. Bu pari qali haqiqiy cho'koda, bular cho'ko. Buni qali kattaligini cho'ja. Xudo xolasa 5 kilo ustida bo'lib o'ynaydi mana. Haqiqiy bola cho'jalar. Mana shu birinchisi, aka ukalar. Mana, aka ukalar, o'sha 7000 ni bolalari. Bu ikkinchisi, aka ukalar. Voy, joning sog' bo'lsin. Tomosha qilib ham maza qilinglar. Fizionomiyasini ham cho'jani, aka ukalar. Mana cho'jalar qali parini qaranglar. Voy, joning sog' bo'lsin. Raketa bo'lsin, красавчик. Tomosha qilib ham maza qiling. Mana bu ikkinchisi bo'ladi. Ukalar, mana bu uchinchisi bo'ladi jonivor. Buni parini ham ko'ringlar. Voy, joning sog' bo'lsin. Cho'ko, aka ukalar. Mana bu uchinchisi. Voy, joning sog' bo'lsin. Parini ham qaranglar, bu tozalarda, aka ukalar. Voy, красавчик lar. Mana jonivorlar. Voy, jonivorlar. Voy, joning sog' bo'lsin, красавчик lar. Ukalar, mana bu jonivor to'rtinchisi bo'ladi. Aka ukalar, galabochisi mana shu bo'ladi, zahari. Bu qovoqlarini ham, oyoqlarini ham ko'ringlar, sariqligini jonivorni. Bu qaranglar qovog'ida. Qoq ekanlar, bu qovog'ini qaranglar, otasiga tortib chiqqani ham mana shu bo'ladi. Aka ukalar, mana shu galabochisi. Shuni qo'yib yuboraylik. Voy, jonivor. Buni qaranglar, aka ukalar, haqiqiy cho'ko'da, cho'ko. Mana shunisi galabochisi, aka ukalar. Voy, jonivor. Ukalar, mana bu beshinchisi, plyotkalari katta, otasiga o'xshab chiqqan o'sha 7000ga. Voy, joning sog', mana jonivor. Mana bu beshinchisi bo'ladi. Ukalar, hali kichkina partiyasi bo'lar, aka ukalar, kichkina bo'lib ham kattada jonivorlar, qaranglar. Voy, joning sog' bo'lsin. Bu birinchisi, aka ukalar, o'sha 7000lik bolalari. Hozirgina ukalari. Qani, chop qiling, jonivor. Ukalar, mana bu ikkinchisi bo'ladi, aka ukalar. Voy, joning sog' bo'lsin. Mana, aka ukalar. Voy, joning sog' bo'lsin. Chop qiling, polvon. Mana, aka ukalar, partashkalar. Mana bu uchinchisi bo'ladi. Voy, joning sog' bo'lsin. Cho'jani haqi naqshlarida bular, aka ukalar. Bu cho'jalarni qaranglar. Voy, joning sog' bo'lsin. Mana bu uchinchisi. Voy, toychoqlar. Tomosha qilaman, maza qilinglar. Ukalar, mana bu to'rtinchisi bo'ladi, aka ukalar. Bu beldi qaranglar, cho'pi. Voy, joning sog' bo'lsin. Hammasi tanakashlarda, qaranglar, bir-birini tanalari yurib. Mana jonivorlarga tomosha qilib qo'yinglar, aka ukalar, cho'jani. Mana bunisi to'rtinchisi bo'ladi. Voy, joning sog' bo'lsin. Haqiqiy garantiyali cho'jalarda bular, aka ukalar. Tomosha qilaman, maza qilinglar cho'jalarda, aka ukalar. Mana bunisi galaboqchisi bo'ladi, aka ukalar. Mana shu beshinchisi. Voy, joning sog' bo'lsin. Buni turug'ini ham qaranglar, aka ukalar. Tomosha qilaman, maza qilinglar cho'jalarda, aka ukalar. От души sizlar uchun. Voy, joning sog' bo'lsin. Mana cho'jalar, aka ukalar. Mana Hindiston bolalari, aka ukalar, 8 ta. Voy, joning sog' bo'lsin. Mana ikkita limonkadan bor, aka ukalar, ikkovi ham xo'roz. Mana jonivorlar. Mana oltitasi shu Hindistondan, aka ukalar, tomosha qilaman, maza qilinglar bularni. Voy, joning sog' bo'lsin. Aka ukalar, mana. Xohlasalar оптом ga, xohlasalar to'rtta to'rtta qilib beramiz. Sakkizta jonivorlar. Voy, jon. Bu toychoqlarni ham berdik Qo'qon shahriga. Mana, og'a, toychoqlaringiz sog'lom, inshaalloh chiqarib yuboryapman toychoqlarni ham. Mana ikkovi xo'roz ham. Voy, jonivorlar. Красавчик lar. Bu limonkanikidan edi. Bulardan yana bor, aka ukalar. Mana убийство dan chiqqan bolalar, aka ukalar, mana. Mana o'sha убийство ni bolalari. Voy, jonivorlar.